Aftra shakirma, nima? Nima yozding? Nimasini qo'rqaman bo'ldi? Kim? Bola bilan bog'liq video deb o'ylab turding. Sher quyosh, qon o'lkam. Fozuljonovmi? Jahongir Fozuljonov. Men nimagadir xursand bo'ldim, millionga tortmaysan degan gapdan. Oltingiz sizga nima uchun kerak? Nima? Portlovchi vosita uchun? Kstati, o'sha videolar o'chirib tashlayman. Ozodjon, oxirgi varingni ko'rdim, lekin yoribsan. Onasini yaxshi ko'rganlar, like bossin onasini emsin. Assalomu alaykum hammaga, assalomu alaykum. Doimgidek biz sizga o'z minnatdorligimizni bildirishdan boshlaymiz. Internetda to'lib toshib yotgan, tiqilib yotgan, qalashib yotgan videolar orasidan aynan bizni kanalimizdagi, aynan mana shu dasturni tanlab tomosha qilayotganingiz uchun biz sizdan minnatdormiz. Yaxshi kunlaringizda qaytaraylik. Yaxshi kunlaringiz bo'lsa xabar bering, biz ham qaytarishga harakat qilaylik va undan tashqari iltimos sizlardan bugungi mehmonimizni so'radinglar, biz chaqirdik. Bekitmayman, bugun birinchi marta aytishim mumkin. Bu odam men bilan bitta divanda o'tirganda men unchalik ham xursand emasman. Chunki menga uzoqroqdan bu odam ustidan hazil qilish qulayroq. Nozim Safarali. Nozim Qul Safaraliyev. Bitta divanda o'tirgan yana bo'lib xursand bo'l. Bitta kamerada o'tirgandan ko'ra. Har xil vaziyat bo'lishi mumkin bu hayotda. Kamerada o'zim men senga boja sifatida qaramayman o'zi. Yo sen qurbon bo'lasan yo men. Uzr, men bugun Nozim hazirlarga umuman kulmaslikka va'da berganman o'zimga. Demak, Nozimbek, Nozim Qul. Labay. Nozim boy. Siz oldin ko'rganmisiz to'yin qahramon ko'rsatuvimizni? O'tkazib ko'rganman, to'liq ko'rmaganman lekin. Men kulliklikni oldin to'liq ko'raman. Zalda ko'rasan-da. Ha, o'shaning uchun o'tkazdim. Yo, tam ko'rganman, tam o'tkazib to'liq ko'rishga vaqt bo'lmagan. Kim bilan? Buni Sarizayeva bilan menimcha edi. Qayerda edizlar? Internetda edik, YouTube'da edik. YouTube'da? И Feruz Muhammad bilan ko'rdim. Feruz Muhammad bilan zo'r. Feruz Muhammad bilan zo'r. Feruz Muhammad buzilib qoldi, bundan keyin 3 kun zo'rg'a tuzatib oldik. Perezagruzka qilib, operatsionkasini yangilab. Xullas, Feruz Muhammad bilan sonni ko'rmagan bo'lsalar, o'tib ko'ringlar. Juda ham haddan tashqari qiziqarli son. Shuning uchun bugun biz Nozim Safariyni taklif qilishga qaror qildik. Birinchi narsa, Nozim Safariy hozir g'ib begona nomerga telefon qilib aytishing kerak, ijodingda nima yangiliklar. Turdida birinchi marta menga ham qiziq. Nima yangiliklar sen ijodingda? Kimgadir telefon qilib aytamiz. Ijodingda nima yangilik debmi? Tasodifiy raqamlar ketma-ketligida birorta Ahror Muxtor Alining nomerini aytinglar-da bizaga. 97. Ol telefoningni. 97-lik. Ha, o'zing nomeringdan chiqasan, siqilma, fanatlaring qaytib telefon qilib yuzingni yormaydi. 97-lik. 97-lik. 3-ta raqam. 358. 358. Unaqa nomer bormi-ki 97-lik? Men ikkita man teray. Bittasi. 45, qolgan ikkitasini aytmasdan o'zing terib telefon qil. Boshqasini aytaman. Uchani terdi. Ne, boshqa terdi. Yo'q bunda. Ha, shoudaligini aytish mumkin emas. Prosta. O'zing tanishtirasan, aytasan. Bunaqa vaqtda Nozim menga telefon qilsa ham ko'tarmasdi. Alo. Assalomu alaykum. Manda ham allergiya aka. Hormang. Rahmat. Kim bu? Aka, ijodda qanaqa yangiliklar? O'zing tanishtir. Qayerda? Ijodda. Nozimman, Nozim prodyuser. Endi любойдан qaysi bir kafe tortsa. Aha. Sher quyosh, qon o'lkam. Elga baxtmajor. Sen o'zing. Do'stlarga. Yo'ldosh. Mehribon. Kim bu? Men Nozimman, aka prodyuser. Nozim prodyuser, kecha studiyada o'tirdik-ku. Sheralni ashulasini aytib chiqaman dedingiz. Men aytdim, qo'ying dedim, Shohjahon urush beradi dedim. Yo'q, men mast edim. Mast edingizmi? Ha, shunga esingizda emas. Mast edim doma. Ha, mast edingiz. No. Ha. Ha, aka mayli, kamtarinligan bir yaxshi xislatda fazilat.
Aka bo'lmasa men o'zim aytsam sizga ijodimda nima yangiligini. Xo'p, nima yangiligi? Shanba kuni kulgilikda oshuv chiqadi aka YouTube'da. Nima chiqaradi? Kulgilikda oshuv chiqadi. Xo'p, televizordami? Yo, YouTube'da u. Xo'p, o'sha shu yangiligim bor. Hozircha shu, endi hamma yangilik sizda kutyapmiz-ku biz. E, menda Erman pensioner bo'lsam, qaraqa yangilik menda. Ha, bu 60 boy, 70 boylar ham ijodda bu ham. O'xshasa. Ha, bo'ladi lekin. Bosini almashtirish kerak. Ha, aka, charchamang. Ajoyib inson ekansiz. Aka, uzr bezovta qilgan bo'lsam. Ya, mayli. Mayli. Aka, kechikmay studiyada uchrashamiz. Bo'pti, aka. Studiyada uchrashamiz, studiyada. Ya, men studiyaga bormayman. Bormaysizmi? Yo'q, men studiyam yo'q. Unda ko'rishmas ekanimizda, aka, bo'lmasa? Bo'pti, yana bir uchrashib qolarmiz, yana bir. Mayli, aka, saharga oshga o'taman. O'sha yerda ko'rishamiz, ish bo'lmasa. Mayli. Sog' bo'lasiz, aka. Bo'pti. Pensionerman dedilar-ku? So'ramading ekan. Ha, ishdan chiqib tushirasiz. Qalay maza qildingmi? Da. G'alati va zavqli. Nima ko'proq maza? Begona bilan gaplashganingmi, yaxshi odam tushib qolganimmi? Bu odam o'zi ham gapga kirishuvchan ekanligi shu yaxshi chiqdi menimcha. Yangi emotsiya. O'zi ham olib ketdi, ijod desam she'r aytib, mana anekdotim qaysi biridan deb sirasi tanlov bilan. Zo'r, sizga katta rahmat. Bu yangi emotsiyalar bilan Nozim o'rtoqlashib olguncha men sizlarga boshqa yo'lni o'rgatmoqchiman. Sizga yangi emotsiyalar kerak bo'lsa, eng yaxshi yo'li bu sayohat. Sayohat qilish uchun esa eng arzon avia chiptalarini qayerdan topsa bo'ladi? Aviasales uz eng arzon aviachiptalar hamda mehmonxonalar xizmati. Kiring, tanlang, ko'ring, aylanib keling. Biz esa birinchi savolga o'tamiz. Birinchi savolimiz Aviasales uzdan. Men bugun lozimga shartlarni tushuntirmayman, chunki men ko'rganman ko'rsatuving dedi. Ko'rsatuv davomida sinab ko'ramiz qanchalik bilishini. Hozir misol uchun bilishi mumkin-ku, bari men savol berishimni, javobini topolmasa jazo bajarishga to'g'ri kelishini biladi lozim. Qayta tushuntirish shart emas. Buni aniq bilaman. Javoblarni o'zi topishi kerak emasligini, kontaktidan kimdir topish kerakligini ham yaxshi biladi lozim. Mana jo'ram ko'rib yuribdi doimiy ravishda. Ha? Yagona samimiy fanating menman o'zi. Seni hech kim ko'rmagan paytlarda men ko'rganman faqat. Kstati, o'sha videolar o'chirib tashlang. Demak, jazo, Nozim, jazo. Senga g'alati tushunishi mumkin buni maxsus formasiz odam aytayotganidan, lekin jazo baribir. Konstaga telefon qilib, Konsta, Sharif, Sharif Shokirovich. O'zimiz, Sharifjon. Ha, Sharifjonga telefon qilib, sizni chaqchaq podkastga chaqirmoqchiman. Faqat bitta sharti bor, atlas kostyumda keling, shunda promotor yaxshi bo'ladi, deb ko'ndirish. Ну, прям ko'ndirish. Ko'rsatilgan aytish mumkin emas. Ну, Konsta keladi-ku keyin. Atlas ko'ylakda keladi. Ishonadi u lekin. Podkast qo'yasan-da, bor birinchi aytgancha bu tungi qahramon dedi, uzr deysan-da, jim turasizlar 1 soat bir-biringizga qarab. Asan Konstaga qarab 1 soat jim tursang, bu degani nima? Bu degani Konstada yana 10 ta trek chiqadi degani. Demak, savol. Piyoz senga shashlik haqida savol bergim kelmadi sirozi. Nima uyladik mehmon qayerdan? Buxorodan. Davay, shashlik haqida savol aytdim. Yo, bu birinchi assotsiatsiya, buni sirasi tushunish uchun piyoz haqida savol. Piyoz, biz bilamizki, piyozni vatani Buxoro. Da. Shunaqa deb. Piyozni vatani Buxoro. Siz hech narsani isbotlab bera olmaysiz. Biz ham, lekin biz Buxoroga keldik. Chunki biz birinchi aytdik shu. Da, biz birinchi aytdik. Biz egalladik o'zi. Aytgancha archa emasmi Buxoroda tug'ilgan? Piyoz o'simligi qaysi o'simliklar oilasiga mansub hisoblanadi? Ha, bu noqa savollar edimi? Ha. Akademik savollarmi? Akademik, men kulgilikda olishuv deb o'ylabman buni. Qadim zamonda, nimaga birorta shu zamondan savollanganga bo'lmasa? Hammasi isbotlab bermaslik uchun qadim zamonda. Ko'plab yetib bo'lmaydigan nimalar gap. Prosta takoy. 18-28 asrlar oralig'ida, takoy prem katta territoriya. Ber telefoning, kim biladi buni javobini? Sen bilishing shart emas, Jo'rajon. Men aytishim kerak emasmi? Yo'q, telefon ber. Ozodga qilamiz bo'lmasa? Yo'q, unaqa sirasi ozodga qilamiz emas, so'z birgalikda tanlaymiz sen bilan. Men o'xo, parolam yo'q. Kim bor bu yerda? Dinislamga qilaylik.
Din İslam ko'tarar mı ki? Xo'p, qilib. Ha, ketdik din İslamga. Prosta shu bahona gaplashmasang, qachon gaplashasan yana din İslam bilan? Piyoz, din İslam piyoz qaysi oylarga kiradi deb so'ra, faqat o'zbekcha gaplash. Urusha gaplashmaymi? Xolasan ruscha gaplash. Qara. Vaqt ketdi. Din İslam, привет. Я прошу прощения. Салам алейкум. У меня к тебе срочный вопрос, ты можешь ответить? Да, могу. Могу на узбекском спросить? Конечно. Пиос өсімлігі қайсы өсімліклер ойласыға мансуб қысопланады? Так, все. Я в какой-то телевикторине, наверное, да, участвую? Да, походу, по-моему, так. Давай еще раз, я Google Translate сделаю. Этот пиос өсімлігі. Холосен русский. Да, это ростки лука. Кайсы усымниклер ойласыге мансуб. В какие семейства он заходит? Еще раз? В какие семейства заходит? В какое семейство растений заходит, входит лук? Так. Дай подумать. Сколько минут есть у меня? 15 секунд. Секунд 10. Так. Травянистые. Травянистые растения. Травянистые, да? Травертин. Семейство луковые, наверное. Луковые. Кольца? Да. Все, все, спасибо. Спасибо, Денислав. Давай, давай, брат, все. Луковые? Луковые? Денислав, это все утсмон пьезлар, Оля Секрет. Утсмон. Утсмон пьезмонлар. Утсмон пьезмонлар. Давай усмлиглар, Оля Секрет, Денис. Просто усмлигисмонлар. Да. Javob piyozlilar oilasi deyildi. Bu noto'g'ri javob. To'g'ri javob men sizlarga hozir o'qib beraman, chunki o'zimdan aytsam ishonmasligim mumkin bu bo'cha. Loladoshlar oilasi. Ha, men o'zim bilardim-ku bu narsani. Ha, bilading, shu men hamma ham biladigan narsalarni yozganman. Hozir o'zim bilsam aytish mumkin emas edi. Yo'q, bu kulgilikni olib emas-ku, aytaver. Demak, lekin Lola bilan bog'liq nimadir deb o'ylab turdim biz. Lola bilan bog'liq video deb o'ylab turding. Bu qak video. Да, Lola Doshlar oilasiga kiradi. Chunki ular ham nimadan o'z chiqadi, nima deydi uni? Talant. Ajoyib. Все, demak, bizda birinchi noto'g'ri javob bor, biz Konstaga telefon qilamiz. Ol telefoningni, Konstaga qil. Konstani. Konstani nomeri bormi sanda? Bo'lish kerak. Konechno bor. Telegram bor yoki, o'zi bo'lmasa, yo'q, Konsta yo'q aka. Kon deb yozsam agar kontora degan yozib chiqdi. Bu buncha tez ishlatiladigan nomer sanda. So'nggi qo'ng'iroq qilingan edi turibdi. Yo'q kamanda nomeri. Mala desmanda ham bor. Hammada bor, bitta o'zimda yo'q. Men nomerini topaydi hozir Konstani. Konsta nozimga berma degandi. Mana ter. 99. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Konstantin do'stim, qalaysiz? Rahmat, yaxshi. Nozimman, Safari. O, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Bezovta qilmadimmi, tinchman aka? Ishlar yaxshimi? Rahmat, rahmat. Keyingi haftalarga sizni chaqchaq podkastga chaqirmoqchi edim, vaqtingiz bo'lsa. Keyingi hafta. Любой kunini aytsangiz, men sizga moslashib o'zim vaqtini belgilardim. Qachon podkast qilasiz? Podkast uzunman, hayot, rep, ijod, biznes, kelajak, sun'iy yo'ldoshlar, kosmos, hamma narsa haqida-da. Ashirech. Просто keyingi haftamiz juda ham takoyda konsert. Yo'q, bu bo'lsa undan keyingi haftaga ham qo'ya olaman. Hamma narsani bunday qilganman-da, brat. Hamma narsani konsertdan keyingi qoldirganman. Keyingi hafta house bo'ladi. Konsertingizdan keyingi bo'lmasa, bo'ladimi? Да, давайте вот обсудим это в следующей неделе, 25-26 числа. Кинги хафта 25-26 гаплашелик. Болды, болды. Факат, битта нима шарты бар деди, сізге алдына етмоқчы едім. Ага. Факат подкастке атлас костюм киіп келіш керек болады, да, болмаса болмайды. Ошо подкаст па? Атлас тойда киетеген костюмиз бар ка, атласли ошаны киіп аларсыз? Ага. Marakalar kelib chiqarganingiz bor-ku? Aha. Shu. Unaqa kostyum yo'q. Bo'ldi, yana telefon qilaman.
Kastım. Xo'p, qarat. Xo'p, kastım bo'lmasa men o'zim razmeringizni olib tiktirib yuboramiz, normal bo'ladi. Xo'p, gaplashamiz. Xo'p, mayli bo'lsin. Xo'p. Da, konsta atlas kostyumda keladi, faqat o'ziga sal kichikroq kostyum bo'lishi mumkin, chunki, ну, kimdan olasan biz? Bitta manzil. Bitta. Va biz Konstantin Çakçak podcast'ta Baxtiyor kostyumda ko'ramiz. Bizda navbatdagi savol. Ikkinchi savol Yokidan savol. Yoki gapiradigan futbolkalari pastda link bor, o'tib o'zingizga ham oling. Jazo noqlari ham senga birinchi. Gapni boshini nimaga aytmayapsan? Qaysi boshini? Yoki gapiradigan futbolkalar deysan. Boshida nima bor? Nimadir, yoki gapiradigan futbolkalar bo'lish kerak, to'g'rimi? O'zbek tilini o'qigansan-ku. Gapni yarmini aytyapsan-da. Ham mayli endi o'zlaringiz o'ylang. Men buzilib qoldim. Demak, Instagramda Maftuna Shokirovani belgilab, stories qo'yish kerak ekan. Yaqinda siz ham kiyim magazini ochibsiz. Men ham kichikroq kiyim magazini ochgan edim. O'sha kiyimlarimni sizning magazinizda sotsak bo'ladi. Yomon gap emas. To'g'rimi? Savdo o'sadimi? Da, endi Maftuna menga 6 yot degan odamda. Ja, 7 yot emasda. Ozroq bilaman. Ozod 1 yotmi? Ha, ozod 1 yot. Bu seni nechta yot begona odam deb borasan? Mana men nechta yot begonaman? Sen menga yot begona prosta. Bir ikkisi yo'q, ha? Bir ikkisi yo'q. Yot begona. Yaxshi, tanish lekin qoni qo'shilmagan. Da. Ha, da. Klassni. Zo'r. Bu meni qoniqtiradi 100%. Normal. Demak, savol o'qilishtirishim qani mun savol? Mana savol. Diqqat bilan, sen uchun ataylab yozilgan savol bu. Javobini bilsam o'zim aytishim mumkin emas, ha? Yo'q. O'zing lekin bilganda ayt. Okay. O'zing xuddi kulgulik tovshodagi deb ayt. Hamma narsani bilasan? Okay, всё. Prosta ustingdan bilish mumkin emas. Jon Lennon, Paul McCartney, George Harrison kim yetishmayapti? Men yetishmayapman, men. Ну, понятно, kim yetishmayapti. Kim? 4-inchisi? Da. Yo'q, to'g'ri. O'sha bittasidagi 4-inchisi. Da, o'sha 4-inchisi yetmi? Bu to'g'ri javob, davom etamiz biz. Kimga telefon qilib, kimdan so'raysan? Telefon qani? Bilmadim kimga. Kimga telefon qilib kimdan so'raysan? Xarosho, bunisiga o'zing tanlab telefon qil. Kontaktlaringiz ko'chin, tengisini o'qing. Islom Ali qilaymi? Islom Ali bilmaydi buni. Eldar Asanov bilsa kerak. Beatles nimi? Ha, u Beatles so'zini qayerdan kelib chiqishini biladi faqat. Biladi. U rok bo'yicha mutaxassis. Davay, lekin bizada 50 sekund vaqting bor. Asanov 50 sekund so'rashmaydimi? Tezroq gapirishga harakat qilamiz. Telefon qilaymi Asanov? Davay, ketdik. Biz Eldar Asanovga telefon qilyapmiz. Bu bilan bizning dasturimizni intellektual salohiyati ozgina oshadi. Da, ozgina. Nimaga bu odam ismi Eldar? Eldor ku kelib chiqdi. Qirim tatar. Ha, unda to'g'ri, hammasi nima emas, pretenziya qilaman. Yarmi qirim tatar, yarmi o'zbek. Yarmiga esa mast. Rasul Karimov respekt zo'r hozir. Kuytarmaydi Eldar Asanov sendan. O'zini o'zi meni iltimos qiladi. Eldar aka, assalomu alaykum. Vaqt ketdi. Chup. Aka, xormang. Aka, srochno sizga savolim bordi, keyin tushuntiraman, o'sha savolga javob bersangiz yaxshi bo'lardi. Jon Lennon, Paul McCartney, George Harrison kim yetishmayapti? Shumanim. Jon Lennon, Paul McCartney, George Harrison kim yetishmayapti? Men yetishmayapman. Kimdir Eldar aka, yo'q varinglar. Uchib qoldi. Eldar aka. Eldar aka belgi bering. Eldar aka. Alo. Jim turgan nafas olyapti. Anaqadir shum bor. Shum bor. O'kkadami deyman. Eldar aka. Alo. Eshityapsizmi aka? Vaqt bo'ldimi? Nima dedingiz? Vaqt tamom. Jon Lennon, Paul McCartney, George Harrison kim yetishmayapti endi hurmat yuzasidan? Ha, Beatles'da. Yetişmeyin mi? Ringo Starr. Bol laka, rahmat. Rahmat. Teşlik. Nima, tele ko'rsatuv dedim shunga. Tele ko'rsatuv? Sizni familiyangiz chiqib qoldi, sizga telefon qilib savol berishim kerak ekan. Eldar aka? Siz ham Gruziyaga boryapsizmi? Ha. Bo'ldi, men sizni yomon ko'raman. Siz nima bo'lmaysiz?
Men. Soqal ishi bor buni. Salomat bo'ling aka, katta rahmat sizga Nozim qiynaganingiz uchun. Hozir sizni deb Nozim jazo bajaradi va men ishonchim komil siz bundan xursandsiz faqat. Xursandman, tushunman nima bo'lganini. Aa, to'xtang, men qaytib keyin telefon qilib tushuntirib beraman aka sizga. Salomat bo'ling akajon, uzr bezovta qildik. Mana shunaqa eng ko'taringki kayfiyatda. Biz davom etamiz. Demak, nima javob bo'ldi? Ringo Starr. Ringo Starr javobi bu to'g'ri javob, lekin bitta narsa senga xalaqit berdi. Eldar Asanov ham yozib, ham gapirmas ekan, sezdingmi? Uch qo'llida Google yozish boshladi prosta takoy. Menimcha ovozim eshitilmadi, menimcha. Bu javob to'g'ri, lekin vaqtdan keyin berildi. Buni to'g'ri deb qabul qila olmaymiz. Vaqt tugagani kecha edi. Eldar akaga aytish kerak edi, vaqt tugadi. Istoris qo'shim kerakmi o'zi? Da. Это всё серьёзно? Это всё серьёзно. Istoris qolish kerak. Da, qolish kerak. 3 sutka. Bilmadim, Instagramga telefon qil, hal qil. Hozir qilishim kerak. Hozir. Prem san oldiga yozishim kerak. Qilmayman desa. Bunisi davom etamiz. Ichkimni ko'rmagan. Ichkimni ko'rmagan, ha? Da. Tak. Xohlasang tuxumdan foydalan. Vaziyating og'irlashishi ham mumkin, lekin yengillashishi ham mumkin. Tuxumdan foydalanay? Da. Ovozini yaxshiroq qilish uchun. Ha, ovozingda uvering yozasan. Nima qiladi bu tuxum? Ichida nimadir chiqadi. Yo vaziyating yengillashishi mumkin, yo og'irlashishi mumkin. Bilmayman, to'g'risi. Men o'zing ham ko'rding, hozir keldim, bilmayman nima yozilgan. Tekshir ko'ray qanaqa? Og'irlasa, og'irlasa. Bundan nima keyin nima og'irlashadi? Yengillasa, yengillashar. Tuxum doktor emas, vaziyatni og'irlashtiradigan. Maftuna Shokirova, Maftuna Shokirova. Nima yozilgan? Nimasa qo'rqaman, bu? Kim u? Misol uchun amakisidan. O't yotbek ona bo'lsa. Tak. Boshlovchi sizning Twitter akkauntingizdan xohlagan uchta postni yozadi. Bering. Diqqat. Bu kishilarcha muhokama qilinmaydi. Bu keyin shartni ham bajarmasin degan joyi yo'q. Shartni ham bajar. Nima deb yozay? Tanlaqan? Bilmadim. Aytaylik. Nima deb yozamiz? Nozim Twitter akkaunti. Buni 3000 odam o'qiydi. 3000 emas. 11000 Twitterda oson emas uncha odam topish. 11000 didli odam bormi Twitterda? Nima deb yoz? Menga o'zim yoqadi, ana bor-ku. Men o'zimni sevaman. Tweet. Menga o'zim yoqadi, tweet. Endi menga baribir tweet. Yo'q, yashil futbolka oldim. Kechroq rasm qo'yaman. Deysa? Da. Yashil futbolka oldim, kechroq rasm qo'yaman. Qanaqa narsa yo'q, faqat muxolifat postlari bo'lmasa bo'ldi. Yana yozamiz. Yana bitirmay yozasiz, yozsak bo'ladi. Nozim uchta ketma-ket aqlli fikr yozmaydi-ku. Futbolka reklama boraylik. Futbolka? Ketdik. Yoki futbolkalarining bittagina kamchiligi sizda yo'qligi. Sizda yo'qligi. Sha. Mana shu sizga mana shu post 500 tadan kelsa yashil futbolka ko'rsataman. Ne? Uchinchisi prosta onasini yaxshi ko'rganlar like bo'lsa. Ha, ketdik. Ketdik. Ne, davay tak. Men onamni yaxshi ko'raman, sizni yaxshi ko'rsangiz like bo'lsin. Mana onam siz qilaylik shu narsani. Bizni misol qilaylik, bitirmasin. Onasini yaxshi ko'rganlar, yaxshi ko'rganlar like bossin. Like bosamiz. Ne. Onasini yaxshi ko'rganlar like bossin, onasini emsin. Virgul qo'y, lekin like bossindan keyin. Mana onasini yaxshi ko'rganlar like bossin, onasini emsin. Bu normal, mani odatiy tweetim bo'ldi. Vot Nozimga o'xshadi, hech kim sezmaydi, ya buni Nozim yozmaganini. Da, ko'rganlar lentada prosta o'tkazib yuboradi, tamam. O, Nozim bugun ham mast deydi bo'ldi. A, davom etamiz bizda 3-chi savol. Ye, shart bajarishmadi ko'ytgancha, bu shart emas, stop. Ye, shart emas edi bu tuxumdan chiqdi. Buni nimaga bajardim bo'lmasa? Bu tuxumdan chiqdi, bajardik uni. Shart bajarishimiz kerak, istoriya qo'yishimiz kerak san bilan, Nozim. Yo'q. Da, ish bilan chiqib ketibdi, yaxshi ham o'ramizda mandan ham ish qaralar bor.
Sol qo'lingizga. Tak. Men bu yoqdan kirib kommentariy yozib turaman ungacha nozimga, Twitterga. Postga nimani qo'yaman? Postga emas, stories. Yo, storiesga qanaqa rasm qo'yish kerak-ku? Rasm emas. Rasm ustiga uni atletika qilishim kerak, to'g'rimi? Xarasho, birorta rasm qo'y. Mana rasm qo'yaman mana. Komediyasini yo'q. Do'konda rasming yo'qmi? Bor-ku, polibon do'konda chiqqan rasm. Do'konda yo'q rasm. Bor do'konda rasming. Maftuna. Maftun. Shokirova. Bu chiqdi mana, belgiladik. Sizning ham do'koningiz bor, mana siz yaqinda do'kon ochdingiz, mana ham do'koncham bor. Narsalarni keling, sizikida sotaylik. Siz ungacha vaqtdan unumli foydalangan holda bizning kanalimizga obuna bo'lishingiz mumkin. Mumkin, iltimos. Ko'rsatuvga like bosing, izoh qoldiring, ko'proq kommentariy yozinglar. Misol uchun, kommentariy ko'proq bo'lishi uchun savol beraman. Birinchi muhabbatingizga tilaklaringiz. Iltimos, izohlar yozib qoldiringlar. Biz eng yaxshisini tanlab maza qilamiz. Kanalga obuna bo'ling. Anchadan beri biz harakat qilyapmiz. Obunachilarimiz sonini 200 mingdan oshirishga ishonchim komilki, bitta siz obuna bo'lsangiz, biz 2000dan 200 mingdan oshamiz. Agar hozir uje oshgan bo'lsak, e'tibor bermang, bosavering, obuna bo'laveramiz. Chunki keyin biz 300 mingdan oshish haqida gapirishni boshlaymiz-da, shuning uchun. Mana. Bo'ldi. Siz yaqinda do'kon ochibsiz, menda ham bor. Keling, narsalarni siznikida sotaylik. Vso, zo'r. Shart bajarildi. Sizga tashakkur. Bizda esa 3-chi savol. Demak, 3-chi savol homiysi Nozim Safari YouTube kanali Kulgulik Tol show dasturini o'tib tomosha qiling. Men sizlarni ishontirib aytaman, men chiqmagan sonlari ham bo'ladi. Yomon emas. Masa qilib tomosha qilasizlar. Zo'r, men chiqqanimchalik emas-ku, no bu ham zo'r. Birinchi sizga men jazoni qo'yishtiray, Nozimjon. Jazoyimiz Shohruh Murtazoyevga telefon qilishingiz kerak. Aha. Qo'rqadigan joy yo'q. Toshkent 94 serialining oxirgi qismida Mandjanim rol o'ynash kerak. Pul problema emas, pulini to'laydi, faqat Rasul 24 yelkasida ko'tarib yursin. Tam dop syomki boshqasi hammasini to'lab beraman. Masalan, bilasam u nima deydi? Men senga yo'q degandim-ku deydi. Nozim, men senga yo'q nech marta aytay. Savol sizga. Moshinda yurasan, ha? Da. Shu uchun shu boradan, shu sohadan sizga savol. Metan gazining kimyoviy formulasini ayting. Uni bilmayman, men lekin metan gaz. Kim bilishi mumkin? SO2 edimi? Yo, SO2 nima? Uglekislı gaz. H2O. Ya, H2O suv. Kim bilishi mumkin? Kim bilishi mumkindan kelib chiqamizmi? H2O4. H2O4 edimi? Men prosta harflarni aytaman hozir. S bilan boshlanardi, aniqligi to'g'ri aytibsan. Ko'rinmadi stories? Ko'rindimmi, ko'rinmadimmi? İyi, istoriya ko'rinmadi-ku. Qani o'chirdingmi istoriyani sizlar? İyi, bu xudojon. Buni qilinmaydi. O'tursin 3 sutka deb kelishdik-ku. Birinchida 3 sutka turmaydi istoriyalar. Qani 1 sutka qachon o'tursin? Nima qo'rqoqlik? Bu maftundan shuncha qo'rqaman odam. Yo, endi xotinimdan qo'rqaman qanaqa maftundan? Do'kon xotiniki-ku. O'xa, biznes. Hech ayb yo'q uni. Bo'lmaydi buni. Tamam. Yo'q. Nima? Qo'yish kerak, istoriya turishi kerak. Ey, qarang, istoriyani qo'yib o'chirdik, shu qo'yib o'chirdik. Buni tarqalaylikmi, ketdik mayli. Ha, bo'ldi, bo'ldi, qo'yaman. Buni bilmaydi, ko'rdim degan. Ungacha bu istoriyani qaytib qo'ygancha xuddi o'sha vaziyatdan. Faqat siz kanalimizga obuna bo'ling, izoh qoldiring va aytgancha, Sahna stand-up klub kanali bor. Sahna stand-up o'tib obuna bo'linglar, pastda link bor, u yerda stand-uplar chiqadi, yangi har xil formatdagi ko'rsatuvlar bor. Hamma komiklar birgalashib mehnat qilyapti. Iltimos sizlardan, sizlar ham faolroq bo'linglar. Bizga keyin obunachilarimiz zo'r ko'payib ketsa, konsertlarga ham zo'r ko'proq odamlar keladi, bachalar boyib ketadi va sizlarni mensimay qo'yadi. Oxirini bekor aytdim-a? Xo'sh. Ana endi battar gap eshitasan, nima? Siz 2 marta talab qo'yasiz. Ne bilmaydi ko'p odam degan. Mushukcham bekitmasdan, ana shuni. Endi uchmaydi mana. Da, ketdik. Da, Facebook'da ham ketgani ma'qul. Sho. Iya, davom etamiz endi. Kim biladi? Kim bilishi mumkin? Ozod bilar, bilar balki Ozod. Ozodga qilamiz. Ozod tuchni biladi-da. Ya, tuchni bilmaydi. U ham necha yil bo'ldi o'qiganiga, ham esdan chiqqan ham o'zi. Rostanam. Kim bo'l achlini bo'lgani? Rostanam, davay Ozoddan chiqaramiz. To'xtaganim bizning jazolarimizda Ozod yo'qmi? Yo'q, jazolarimizda Ozod yo'q. Ozodga telefon qilsak bo'ladi.
Ozod stand-up. Ozod kecha telefon qilgani bor, shoshma. Kasim Ozod KZ. Mana bu. Ozodbek Nazarbekov, qaysi biriga qilamiz? Ozod, Ozod, mana. Ketdi. Ketdi, vaqt ketdi, biz Ozod Shukrullayevga qo'ng'iroq qilamiz. Maftun bilan istoriya qo'yilgandan keyin. Metangaz SO2 bo'lish kerak-da. SO4 mi yo? Tan kislorod bor deb o'ylayapsan-a uning ichida. Konechno bo'ladi, bo'lmaydi. Yo'q. Alo. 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 Ozodjon, oxirgi varingni ko'rdim, lekin yoribsan. Smishno, tegli smishno. Smishno, smishno. Smishno, smishno. Toshda perevel. Не, toshda eng kulgilisi toshda samora bor-ku. O'zbekcha, inglizcha, arabcha va hindcha subtitr qo'yganlaring. Kisach xullas, gap bunda emas. Metan gazini formulasini bilasanmi? Ha? Metan gazini formulasini bilasanmi? Metan gazining formulasini bilaman. Qanaqa? Va? CH4. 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 No, metan gaziga ana bunaqa oltin gugurt birikmalari qo'shiladi kit berish uchun, chunki o'zida kit bo'lmaydi-da. Oltin gugurt bo'lishini bilish uchun. Oltin ana bunaqa u birikma sifatida emas, u qo'shimcha ana bunaqa как краситель sifatida ana kitiga kit berish uchun. Qancha qo'shiladi? Oltin gugurt birikmalari, vodorod. Qancha qo'shiladi? Qancha? 50 grammmi, 100 grammmi? Ya, u tam 1000 кубига там озгина қўшилади. Олтин гугуртсиз қанақа формуласи? Олтин гугурт S билан, амне. Хурмалик. Олтин гугурт ўзи қайерлиги у? Олтин гугурт қайерда қолса бўлади? Олтин гугурт қайерда қолса бўлади? Олтин гугурт сизга нима учун керак? Нима? Портлоувчи восита учун. Э, портлоувчи восита қилмоқчи бўлсангиз? Йўқ, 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 айтад қизларнинг қалбини портлатмоқчиман. Қизларнинг қалбини? Ha. Ya qizlar qalbiga oltin gugurt bo'lmaydi, naborot u oltin gugurtda ichilar. Qizlar qalbiga to'g'ri kelmaydi, aka. Endi shunaqasi chiqib, shunaqasi chiqib qoldi-da, yoqtirar ekan naborot u. Ha, yo. Metanni formulasi CH4. CH4. Bo'ldi, Ozodjon, rahmat. Oltin gugurt bor, ana bunaqa bormi? Uglerod bor-ku. Ha. Hurmalik emas, ruscha S bor-ku shunaqa. Tushundim seni. Tushundim, tushundim. Hurmalik. Ha, mana. Ozodjon, rahmat. Ha, sağ ol. Bu yoshki nimalarsa, nimaga buncha qaro odamlar deb gaplashadi? Es, nechta dedi? Va ulgurdimmi yo'q, vaqtda aytdi-ku, ha? CH4 dedi. CH4. Men SO4 dedim men-da. Ha, kislorod. Vodorodni esdan chiqdi-da. Kislorodni vodorod, vodorodni kislorod qo'yibman men. Da. Ikki qanaqadir portlashning fonida turibdi Nozim Ximin. Men vodorod o'rniga kislorod qo'shdim, lekin bari portladi. Bular bir xil narsa emasmi? CH4 bu to'g'ri javob, Nozim. Tabriklayman. Birinchi to'g'ri javob bu ko'rsatuvdagi. Nozim, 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 Nozim. So, Nozim, senga 2 ball. Yaxshi. Kelasi safar kulgilik tolshovga kelsam, qaytarasan. 2 ball bor, qaytarib berasan menga. Davay 8 ball senga. Bo'ldi, tamam, aksanga soldim. 4 ball o'zingga. Senga 12 ball berasan. Ne, 4 ball o'zingga. Bu yoqda menga kelsang, sendan ball kerak emas. O'sha yerda berasan. Ha. 4 ball o'zingga, 4 ballni borsam berasan qaytarib. Bo'ldi. Bu senga ball emas, prosta 8 senga. Menga 8 ball, senga 8. Kelishdik, tamam. Senga 5 ketdim deydi-ku. Da. Senga 8 ketdi, qarash. 8 million degan, qachon bu? Ha, millionga uchi tortmaysan-da. Cho, 8. 800 obunachi bo'lishimiz kerak. Obuna bo'linglar. Bizda men nimagadir xursand bo'ldim, millionga tortmaysan degan gapdan. 4-chi savol. Yomon sekin ketamiz, yomon sekin ketamiz. Nozim, ne, ko'rsatuv zo'r. O'zimiz rivojlanishimiz haqida aytamiz. Demak, bizda navbatdagi savol, navbatdagi savolning jazosi bilasanmi nima? Bu Elmurod Haqnazarov bilan bog'liq. Aha. Elmurod Haqnazarovga telefon qilib, biz komediyuzni tiklamoqchi edik. Shunga komediyuzga qo'shilasizmi deyishimiz kerak. Хорошо. Ketdik. Demak, tekst davomi ham bor, keyin o'qib beraman uni. Qo'shiqni davom ettiring. Cho'lpon ekan niholdan, cho'lpon ekkan bo'ladi. Ha, cho'lpon ekkan yozilgan ham ekan. Biror urishaman deb o'zing deb bo'lsa g'alati bo'lar ekan. Cho'lpon ekkan niholdan bo'stonlarim bor mening, Usmon Nosirdan qolgan dostonlarim bor mening. Birinchidan kimni qo'shiq deb o'ylaysan? Nazarbekov? Yo'q. Bilmadim kimni qo'shiq. Yana ikkita odam aytqan topasan. Shaka? Yo'q.
Cho'lpon ekkan nimadan? Niqobdan bo'stonlarim bor mening, Usmon Nosirdan qolgan dostonlarim bor mening. Sharif? Yo'q. Keyin aytaman oxirida, lekin umuman yaqin ham kelmading. Kim bilishi mumkin? Xurshid Abdurashid bilishi mumkin. Xurshid Abdurashid? Shoir do'stimiz bor bitta. Ketdik. Biz birinchi marta Tungi Qahramon ko'rsatuvidan shoirga qo'ng'iroq qilamiz. Tirik shoirga. Abbos nakasimi? Ha. Qaysi Abbos nakasi? Ha, o'zing so'ra, nimaga hamma savollaringni men so'rab beraman? Abbos Sirobov nakasi. Abbos Sirobov ukasi. Ha, uni ukasida. Mana shu shoirni qara. Oho, uchta bayroq fonida. Mansabdorga o'xshaydi. Uchta bayroq fonida qaddim tik. Yuraman qadlarim tik. Yuraman qaddim o'zingizni yaxshi yozadi. Demak, savol, marhamat. Cho'lpon ekkan niholdan bo'stonlarim bor mening. Xurshid, salom, Nozimman. Salom. Bitta savolim bordi. Zo'r rahmat. Bitta savolim bordi. Shunga atit. Sirochin javob berib bilasan, keyin tushuntiraman. Cho'lpon ekkan niholdan bo'stonlarim bor mening, Usmon Nosirdan qolgan dostonlarim bor mening. Qo'shiqni davom ettiring degan. Qo'shiqni davom ettiring. Usmon Nosirdan qolgan dostonlarim bor mening. Cho'lpondan qolgan nima bor mening? Cho'lpon ekkan niholdan bo'stonlarim bor mening. Cho'lpon ekkan niholdan armonlarim bor mening. Bo'stonlarim. Ikki. Bu qo'shiqmi? Qo'shiq ekan bu. Vaqt tugadi. Javob o'rnini berasiz. Davomini so'rayapsizmi hozir? Ha. Davomini. Tugadi. Men eshitmagan ekanman. Ha, mayli, mayli Xurshid, mayli, vaqt ham tugadi. Rahmat. Bemalol, mayli. Bemalol. Xolasa yana parot qilavering menga. Shoir buni aytdi-ku buni. Demak, bilmadim degan javob oldik. Bu noto'g'ri. Jaloliddin Mamadaliyevmi? Yo'q. Ey, avtor so'ramayapti. Qo'shiqni davom ettiring deyapti. Cho'lpon ekkan niholdan bo'stonlarim bor mening, Usmon Nosirdan qolgan dostonlarim bor mening. Mahmud Xo'ja Behbudiy maktablarim bor mening. Elim uchun jon bergan jadidlarim bor mening. Pozuljonovmi? Jahongir Pozuljonov. Men o'zim aytdim, kim bunaqa balandparvoz so'zlarni ashula qilish mumkin? Nazarbekov deb aytdim ko'cha uchun. Yo'q, esdan chiqdi. Ikkinchi shaxs ham bor, Pozuljonov-ku. Balandparvoz ajoyib she'rlarni ham propaganda mahsulotiga aylantira oladigan. Men ta'rifga til ojiz. Biz Bu tamni yo'qotish uchun Elmurod telefon qilishimiz kerak-a? Na. Suv ichib olaylik. Achiqda sho'rma yuvish kerak deysan-da. Na, Elmurodga telefon qilamiz-da, aytamiz, komediyamizni tiklamoqchimiz, Elmurodjon deymiz. Tak-tak. Nomeri bormi Elmurod Baxtiyor? Elmurod Baxtiyor. Elmurodniki bor. Haqnazarov. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men Nozimman. Elmurod, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Nozim Safarov. Komediyus. Nozim aka, tushunmaysiz? Tinchimisiz? Omonmisiz? Qalaysiz? Boshqa nomerida yo'q, nomeri. 300 ming va'da qildingiz, bermadingiz-ku. Men o'zim cho'tagimdan berib yubordim-ku. Nomerni so'rang. Tuzuk. Unga chiqmayotdim, bitta ideya bor. Faqat jiddiy ideya bor, jiddiy ideya, g'oya. Ha. Faqat hozircha oramizda qolsin. Xalqimizga surpriz qilmoqchimiz-da. Ha. Unga komediyuzni tiklamoqchimiz. Sostavda sizni ham ko'ryapmiz, nima deysiz? Manda aka, mana holatim mana shunaqa-da. Ko'ryapsizlar, tadbir, to'ylarda bo'sha mana qilsam, borib mehmon bo'lib, mana qilsam bo'ladi, ana har sonida chiqib Tushunarli. Ana, mana konkretni jamoa bo'ladigan bo'lsa, matni nimalarni yig'ib tashlashim kerak-da, tadbir, konsert, balobatlarlari. Siz Abror Baxtiyorov bilan bitta duetda ko'rayotgandik-da? Srochno o'rniga. Bilamanmi? Zo'r duet bo'lardi, manimcha bor-ku. Yo'lizami? Yo, yorimda emas, bemalol.
Rahmat javob uchun. Elmurod, hazillashdim. Rostini aytsam, mushakarni shousida o'tiribdim. Majburlatib sizga telefon qildirib shu gapni aytiryapti hozir menga. Bu yana shu qilyapti. Yana shu. Nima kerak deymanda senga yarashadimi shu yoshingda deyman shunaqa ishlar. Yo'q-da. Konsert qanday bo'lyapti so'rang-chi? Faqat shou qilyapti. Faqat shou qilyapti. Konsert qanaqa bo'lyapti? Konsert qanaqa bo'ladi konsert? Endi uni 7, 8, 9 bilamiz-da, qanaqa bo'lishini. Qaysi? Andijon viloyatida konsertlarim o'tkazildi Andijonda. Hamma salom etdi sizlarga. Ha, hamma salom aytdimi bizaga? Bitta men gaplashay. Ha, Luciyani javobini so'rashdi-da. Elmurod, assalomu alaykum, qalaysiz? Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Rahmat, konsertingiz qachon edi? 7-8-9 iyunni, non degini. Ha, biletlarni qayerdan olsam bo'laman? Ayti ketdi. Ayti ketdi. Bo'ldi, rahmat, shart emas, reklama qildik. Salomat bo'ling. Nimadamisizlar? Sahnadamiz. Tungi intellektual show'da. Ha, o'sha. Tungi intellektual show'damizda. Mayli, salomat bo'ling. Bizda oxirgi savol. Oxirgi savol. Bu 5-chi savol. 5-chi degani tamom degani, boshqa savol yo'q degani. Juda xursand qilyapman. Agar ana shunga javob bera olmasa hech kim kontaktingdan jazoni bajarishga to'g'ri keladi. 5-chi jazo degani oxirgi jazo degani emas hayotingda. Bu ko'rsatuvdagi oxirgi jazo. Navbatdagi jazo. Navbatdagi oxirgi ham, navbatdagi jazo. Intervyu tovani Instagram storiesda belgilab, yana storiesda. Ha. Kulgilik to'alni oldingi soniga kelgandingiz. Siz ko'p dovdiraganingiz uchun syomka yaxshi chiqmadi. Ko'rsatuv chiqmaydi deb qo'yish kerak. Okay. Savol. O'zbekiston prefix shtrix kodi necha boshida? O'zbekistondagi. Men bilaman buni. Maladis bilishingni bilamiz. Do'koning work. Tovarlar mahsulotlar oxirida qo'yiladigan shtrix kod sanasi. U boshida emas, oxirida yoziladi. Xarasho, boshida emas, boshida, boshida, oxiri tovarning o'ziniki bo'ladi. Tun tun. Kimga? Kim bilishi mumkin? O'zim tanlayman. Yo'q, birga tanlaymiz, keyin qani oxirgi kontaktga endi birga tanlaymiz. Kimlar bo'lishi mumkin? Mana. Bobur aka, lider. Yo'q, siyosatchilik qilmaylik endi qo'y. Tinch qo'yaylik. Mehribon. Karina Mitsestra. Mitsestrani tinch qo'yaylik endi. Jamshidbek. Bilmaydi. Nurbek Alimov bo'ladi. Aniqmi? Ha. Alimov. Nurbek Alimov. Nurbek. Nurbek akajon deb chiqadi. Voy, Nurbek akajon deb chiqadi. Qachondir paprikolo nomini o'zgartirganda o'shandan keyin esdan chiqib ketdi o'zgartirish. Ha, mana paprikolo alohazirat qilib qo'yaylik. Gijja boqardan alohazirat o'zgartiray. Nurbek qori, xormang, assalomu alaykum. Vaqtga 4 sekund. Qori, sizga sirochli savolim bor edi, agar iloji bo'lsa siz bilsangiz kerak deb sizga chiqdim. O'zbekiston prefiksi shtrix kodda necha bo'ladi? Nima deysiz? O'zbekiston prefix shtrix kodda necha bo'ladi mahsulotlarda? 477 deydi shekilli. A, yaqin keldingiz, faqat 77 emas. 70 turizm emas. 76 madaki. Yo'q, yo'q, yo'q. Bitta qo'shing, ikkita qo'shing. Vaqt. 78 mi? 78. Demak, javob. Javob 78. 478. Vaqt bormi? Qora rahmat. Qo'yaramiz endi. Men yuzimdagi g'amgin kayfiyatdan ham bilsanglar bo'ladi, bu javob to'g'ri. Jazoni bajarmaymiz. Lekin bu degani biz o'tgan vaqtimizdan afsusdamiz degani emas. Biz nimalarga erishdik? Sen avvalambor o'zingga javob bergin. Sen afsusda bo'lsang kerak. Men afsusdamanda. Xo'sh, biz nimalarga erishdik bugun? Nozim safari ozgina asabiylashdi. Nozim safaridan bitta stories ikkita ketma-ket qo'yildi va bildikki, Erik Haydar komediyuzga bir-bir borib tursam mayli, lekin doimiy bo'lmaydi. Agar tiklansa. Agar tiklansa. Va yana nimani bildik? Kulgilik to'al show yaqinda chiqishini bildik. Nima bilan? Firuz Muhammad bilan. Va sizning ishtirokingizda. Ha, men ham borman unda. Ko'ring, ashyo zo'r chiqqan. Demak, bu qora futbolka Yokidan. Senga sovg'a, razmeri to'g'ri keladimi bilmadim. Eng ko'p XL razmerini oldim. Rahmat. Bu agar to'g'ri kelsa maza qilib kiyib yuring, to'g'ri kelmasa bu sizga motivatsiya bo'lsin. Devoringizga ilib qo'ying, qachondir shu futbolkaga men sig'aman degan orzu havaslar bilan. Sizlarga ham yaxshi niyatlarim va ana u gapni boshini o'ylab topishlaringizni tilayman. Yoki gapiradigan futbolkalar. Jim turadigan yoki gapiradigan futbolkalar. Bo'ldi, shu. Kelishdik.
Nozim Safari kanaliga o'tinglar, obuna bo'linglar. Bu agar menga obuna bo'lib bo'lgan bo'lsangiz. Sizlarga katta rahmat. Salomatlik tilayman.